Kechki tomosha, akalar. Pokiston nar. Onasi kamagar, otasi Pokiston bo'lgan. Tort. Ha, tortasan. Tepada ham o'ynaydi. O, tepa bor-u. Ustiga kaptar chiqarmaydi. Ming zo'ri bo'lsin, o'tib ketadi. Andijon zotdan menimcha bu bakiylar bilmayman, Pokistonlar tezroq uchsa kerak. Ko'rigi tezroq bo'lsa kerak. Andijon zotlar shashilmay uchadi. Lekin Andijon zotda ham yakka parvozi bor-u, menda yo'q lekin hozir uchayotganlar ichida. Menda bitta cho'loq odam bor, o'shani uchirgandim. U uchayotganda bu молодой edi, kichkina edi. Ikkovsi teng uchmagan. Bu keyin ochilib ketganda. Lekin o'sha moda ustiga kaptar chiqarmaydi. U moda ham chiqib ketadi. Kaptar yetkazmasdan. Bu nar keyin chiqqan, bu ham shunaqa, kaptar yetkazmay chiqib ketadi. Hozir modasi tuxum qo'ygan. Bundan oldin boshqa modaga juftladim, modasi ketib qoldi-da. Hozir buni ikkita bolasini boshqa kaptarlar boqyapti. Uni Davronbekka berib yuboramiz, xudo xolasa chiqsa. Buni ukalarini akalariga berganman. Lekin endi buni onasi kamagar dedim-u, o'ynamay uchardi. Hozir boshqasi bilan juft. Buni o'zini родной otasi yo'qolgan. Xullas, anaqa istoriya anaqasi borda. Tushuntirsalar shunaqa gaplar. Lekin hozir ham nechida uchirdim? 1 soatdan o'tib qoldi shekilli, adashmasam. Точно qaraganim yo'q, lekin hozir soat 7:12 o'tayotgan bo'lsa, shomga jicha borda hali. 6 bo'lib bo'lmay uchirgandikda qo'shnim Abdurahmon akam bilan. Abdurahmon akam uchiruvdi, kaptarlar uchirdi, keyin taydan bo'ladi bitta haydasam, qolganlarim bor, 15 minut uchib tushdi. Именно shu chiqib ketdi kaptarlar ustiga. Tepada kaptar uchib bo'lsa, yetib o'tib ketadi. Shunaqa xarakterga ega. Otasi ham shunaqa edi. Otasidan o'tgan. Otasi mana shunaqa bitta xarakteri bor edi. Pastga tushib turib qonib olardi. Onasidek xarakteri bunga ham o'tgan. Chunki onasi o'ynamaydi, lekin mana shunaqa bo'yni past bo'lib yuraveradi, tusholmaydi. Bu undan ham bundan ham borda, otasi ham onasi ham. Universal bo'lib chiqqan. Maqtanish kerak bo'lsa maqtanib olaveramiz har qanchasi. Lekin maqtanishga arzigulik gaplar, yaxshi gaplar. Ertalabda uchirsam 2 soatcha uchdi shekilli bugun. Mana shu o'gay otasi borda hozir. Mana shu ikkovsi vashti ko'tarilib ketgan. Ha, jonim, solasan. Tepada ham soladi. Ovoz chiqarib o'ynaydi, tepada bor. O'rtada o'tirib qolib uchmayapti ular. Hozir juplashdi yana. Hozir yana uchib qoldi. Mana sekin tushadi endi. Tuxumi bor hozir. Modasi tuxumda yotibdi. Yaxshi kaptar, chiroyli. Uchuvi yaxshi. Bu qishki kunda 4 soatdan oshiq uchdi. O'zi yakka uchiradi. Kaptarlar bilan uchirsa, kaptarlar uchsa o'zi uchaveradi. Qonyapti. Qonni. Hozir ham tushish qiyin. Be. Давай endi tush endi.